Yili 10. 2010. 2010. Avtomat. Avtomat. Avtomat ekan. Motor ходовой ishi yo'qmi? İşi yo'q. Nima kamchiligi Ha bor? Minishga gaz, benzin solmaydi. Gazini solib minish kerak, ha? Gaz, benzin. Korobkalari zo'rmi? Oching qani eshigini. Qachon ochiladi? Tushunmaku? Ochilar ekan, ha? Qancha yurgan bu? 160 ming. Pechkalar bor. Magnitofon o'ydami? Mana. Ye, boylakini qo'yibsizki, monitorlar qo'yilgan, video registrator bor ekan. Yangi chexol, mana polikchalari ham yangi. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Yomon emas. Bagajdan oching qani bitta. Gazi propan edi, tabletka. Shumka bo'lgan. Shumka bo'lgan, polni tayyor ishmish. Narxi nechi pul bo'lishi buni? Balonchalari zo'r holatda. Kraskasi-chi? Kraskasi? 30% bor. 30% bor. Bo'lishi 4300 mi? 3000. 3300 da berasan, yaxshi odam bo'lsa. Kelishga bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 91 91 556 27 18. 27 18.